davri neytral pozitsiyadagi holatni ham mana boshdan o'tkazyapti. Arauxoni tushirmoqchi Flick. Himoyada kimdir o'zini yomon his etyaptimi yo 5-himoyachimi? Himoyachi almashtirilishi kam uchraydi baribir. Bunaqa darajadagi uchrashuvlar. Valverde, Rafinha to'liqligicha Valverdeni Gerard Martinga topshirdi. Inigoga esa yordam kerak. Bu uchrashuvda ko'p bor ko'ryapmiz. Inigo yordamga chaqiryapti sheriklar. Menga qiziq bo'layotgani himoyada kim almashtiriladi? Arda Güler ikkinchi qavatda kurash. Ardaga qaytdi to'p, lekin yelkama-yelka kurashda Pedri uni to'psiz qoldirmoqda. To'psizlantirmoqda. Oq kiyimdagilar faollashdi. Yana bitta uzatma va gol! Chouameni! Real Madrid hisobda oldinga chiqib olmoqda. Dahshat! Tashlab yubordimi Barsa? Yugurmay qo'ydimi Barsa? Real shunchalik o'zgartirdimi o'yinni? Lekin vaziyat ikkinchi bo'limda butkul boshqa tarafga qarab burildi. Ancelotti hali yana ishlamoqchi. Real bu mavsum titul yutmoqchi va buning uchun 15 daqiqacha sabr qiladi endi bu yog'iga. Hozir endi Barsa qo'shishga majbur. Himoyachini emas, hujumga kimnidir tushirishga majbur bo'ladi Flick. Qarang, hech kim yo'q. Nega Jul sakramadi? Birinchi savol. Sakrabdi, yetib bormadi. Uning o'yinchisi Jul Kunde sakrab yetib bormadi bu to'p. Asosiy izoh shu. Bu golga Barselona tomonidan beriladigan asosiy izoh shu. Ikkinchi qavatdagi kurash boy berildi. Real Madrid bitta standartdan, ya'ni birinchisi jarima zarbadan, ikkinchisi burchakdan uzatilgan to'pni darvozaga joylab qo'ymoqda.